Assalomu alaykum. Sizler bilen ben Bahodir. Bugünkü videomuz Qashqadaryoda oyoq yerdan uzilgan zo'ravon xodimlar haqida bo'ladi. Nesnasan sen? Sabab. Sabab, men Toshkentga ketyapman shu kuni. Pasportni bering. Voqea 7-iyul kuni Qashqadaryo viloyati Qarshi shahrida bo'lib o'tgan. Bunda haydovchi ish yuzasidan Qarshiga keladi. Ishlarini bitirib bo'lgach o'z uyiga qaytayotganda Qashqadaryo viloyatidagi chiroqchi Umakay postidagi zo'ravon xodimlarga duch keladi. Buni qarangki, xodim haydovchi taqib olgan remenga ishonmasdan onu tortib ko'radi ya. Men ma'ga olyapti. Taqlab. O'zi kim huquq berdi bunga mashina to'xtatib, remellar taqilganini tortib ko'rishga? Haydovchi Toshkentga ketyapman desa, bu xodim nima deyishini bilmasdan Toshkentga ketish uchun ruxsatnomangizni ko'rsating deydi. Haydovchi qanaqa ruxsatnoma desa, pasportingizni ko'rsating deydi. Buni endi qanday tushunish mumkin? Toshkentga deyapman, bor, xuddi bor. Qanaqa ruxsatnoma? Nima ruxsatingiz bering? Sabab, pasportda rejim bu. Bu arada qo'pol munosabat bilan yo'lovchi tomonidan mashina derazasidan bir milliy gvardiya xodimi pasportingni ber deb o'rtaga tiqiladi. Pasportni ber. Ha, pasport. Sabab. Pasport. Sabab. Anavoch 2 metr distansiya saqla. Distansiya saqla deyapman, nara qolsin. Endi bu yerda milliy gvardiyaga nima bor ekan qo'shilib? Hali hech nima bo'lmasdan nega u o'rtaga qo'shilyapti? Avval tartib buzilsin, undan keyin uni yordamga chaqirish kerak emasmidi qonunlarimizda? Nega bunchalik bespredel Umakayda? Nima u yerda barcha xodimlar o'zini shoh kabi his qiladimi? Nima? Hamma u yerda xohlaganini qiladimi? Ularning vakolat doirasi mana shunday zo'ravonlik bilan xizmat qilishmi? Nazorat bormi Umakayda? Umuman, mana shu postning egasi bormi? Ertaga qayerdagi qorovul ham chiqib ruxsatnoma so'rayversa, nima bu? Post ekan deb beraveramizmi hujjatlarimizni? Qaligay xodimlar, ular qayerga ketishdi? Nega o'z ishini qilmayapti ular? Nega kelib hujjat so'ramay karantinchi qorovullarni jo'natyapti? Aynan mana shunday bardak tufayli, aynan mana shunday xodimlarning bilim saviyasi va muomalasi yo'qligi sababli, xuddiki hayvonga qilganday muomalasi sababli haydovchilarda xodimlarga nisbatan salbiy fikrlar paydo bo'lyapti. Haydovchi o'z huquqlaridan to'liq foydalangan holda jarayonni syomka qila boshlaydi, lekin bu narsa GAI xodimi va Milliy gvardiya xodimiga yoqmadi. Ular zo'ravonlik bilan mashina eshigini ochadi va haydovchini qo'lidagi telefonini majburan tortib oladi. Ha? Propiskansiz. Qanday propiskansiz? Zo'ravonlik qilishadi. Mana sizga karantindagi holat. Mana sizga karantindagi polniy bardak. Bularga karantin cheksiz kuch berdi. Xohlasa haydovchini telefonini tortib oladi. Xohlasa zo'ravonlik qiladi. Bu ketishda aytib bo'ladimi? Bu turishda ertaga shu postdan o'tgan har bir haydovchini tushirib olib urush ham mumkin bo'lar. Videodagi holatdan ko'rib turibmizki, bulardan hamma narsa kutsa bo'ladi. Voqeaga oydinlik kiritish uchun haydovchini o'zi bilan bog'landik. Xo'sh, aslida voqea qanday bo'lgan edi? Birgalikda eshitamiz. Men Mirzayev Anvar Ishpulat o'g'li, Samarqand viloyati Narpay rayon Mustaqillik mahalla Nushoviddin 99 uyda istiqomat qilaman. 7-iyul kuni Qashqadaryo viloyati Chiroqchi Umakay postidan o'tadigan vaqtimda pasport so'radi. Men pasportim yo'q, haydovchilik guvohnomam borligini bildirganimda, sizda kamerasi yo'qligini, kamera taqib muloqot qilishni, qonun doirasi savol-javob qilishini so'raganimda, 8 militsiya xodimi tashlanib, mashinamda oyoq yalang sudrab, tushib, qo'llarimni qayirib bir xonasida qamadi. 2 soat ushlab turdi, qaytib chiqsam mashinaning ichida sug'urtamni olib, sug'urtang yo'q deb mashinani jarima maydonchasiga tiqdi. Men o'zim 7 yil Rossiyada ishlab uy joy qilay deb yurdim. Hozirda dehqonchilik bilan shug'ullanaman, tip pitsamiz bor, oilaviy gul yetishtiramiz. Gulni Qarshi shahri bozorida sotish maqsadida borgan edim. Qaytishimda shunaqa ish bo'ldi. Dehqonchilik qilishim haqida spravka bor mahalladan bergan. Chiroqchi tuman hech qizil yoki sariq hudud emas edi. Karantin payti boshlanmasdan uyimga bolalarimga produkta zapas qilish maqsadida edim. Assalomu alaykum. Men Qashqadaryo viloyatiga, o'zim asli Samarqandlikman. Samarqand Narpay tumanidan. Qashqadaryo viloyatiga uyimizda teplitsamiz bor. Teplitsadan gul mahsulotlarini Qarshi bozorga obar sotish uchun bordim ertalab. Abeddan keyin qaytish paytimda postda, Umakay postida to'xtatdi. Menga
pasport dedim ya. Kanaka pasport buluş mümkün. Ben şoförden prava sorayına, başka sorayına da ettim. Yani ulaştığınızda da ucumana videoda malum sırazı, hiç sanırsa bulmadı. Sırazı hamas yapışıp gitti de telefonumu da alıp koydu. Maşinam kağıtını alıp koydu. Maşinam narrakka haydarlı derken içinden dokumentlarımda kovulurken, boşakırken içinden uzlar etti yaptı. Strahovken yok iken de yaptım. Ben de hamas strahovken bu kafalattan uyutken ben ki kafalatka telefon kıldım. Strahov kampanyaya ben ettim. Şunaka şunaka diyordum. Ula aydınlı kırtağımız dedi. Postge junatağımız dedi. Şu strahovka boğarlıgı hakkı dedi. Ulaşınsan iyiştirmezsen maşinam obar tıkıp taşadı. Uzun kolumda kayarıp iki saatçe adilini konuya kamak koydu da. Şunaka gepler buldu. Hazır maşina içinde polis ikini bor. Kecha 7-chi kuni qo'ygan bo'lsam, mashinani shu strap plashetkaga ichida hozir sasib ketdim, irib ketdim, bilmayman endi nima bo'lganligini. Menda masalan hammasi qonuniy, spravkam bor. Dehqonchiligim haqida dokumentlarni ham har doim dokument bilan yurganman. Endi hozir karantin paytida tursin bo'lsam oilaga pul ishlaymiz deb borib, yana mana shunaqa odamni xurlab nima qilganiga juda ham alam qilgan shu bo'ldi-da. Shuning uchun mana shuni yoritib chiqaring men. Yana mashinamni orqasida yosh qari kishi, qari kampir ko'chada o'tirgan ekan, billa olib ketmayotim, qayergacha borasiz? İki sonrakidan keyin tushaman postdan tushaman deganda oldim. U xotinam qo'rqib ketdi o'zi, nima qilayotganini bilmay, shoshgandan qochib qo'rqqani chiqib tushib ketdi. U ayol o'zi ham agar shu mana videoda ko'rgan bo'lsangiz, bular o'zlari karantinga rioya qilmaydi deb hozir gapirgan gaplari ham bordi. U yashil zona, hech qanaqa qizil yo sariq zona emas o'sha paytida. Pasport rejim deydi. Taqladi. Distansiyan sağla. Sabab. Sabab, men Toshkentga ketyapman shu. Pasportni bering. Ha? Propiskangiz. Qanday propiska? Zo'ravonlik qilishni qarang. Nima zo'ravonlik qilyapsiz? Tushunmadim. Nima? Nima zo'ravonlik qilyapsiz? Qo'lingda. Qo'l ishmang, o'zaring. Yo'q, qo'lga bermaysiz. Tushunmadim men. O'zingiz bosing. Bo'ldi, beradi indamay, shoshmang. Ey, Amerika emas-ku bu. Amerika o'tyapman. Shoshmang, ey, yopding. Videoga like bosib kengroq tarqating do'stlar. Bahodir Brat kanalidan uzoqlashmang. Kanalimizga obuna bo'lib pastda turgan podpisatsiya degan joyga bosib qo'ying. Biz esa keyingi dasturimizda bundan-da qiziqarli, bundan-da kuchli kontentlarni namoyish etishda davom etamiz. Sizlar bilan Bahodir Brat admini men Bahodir bo'ldim. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.